Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. Bizga shunaqangi ko'pgina yangiliklarimiz kelgan. Hamma shunaqangi необычный komplektlardan kelgan. Ko'rishinglar mumkin. Lola komplekt quloqlari bilan. Bu ham bitta shunaqangi нежный komplektimiz. Gilos komplekt. Mana daraxtcha komplekt. Bu juda baldoq osilchoqroq bo'lib turadi. Mana bu ham komplekt. Alohida uzugi ham bo'lsa kerak buni. Bemalol zakaz beraverasizlar. Bilan chiroylilab obzorni qilib beramiz, xudo xohlasa. Mana bu ham komplekt современный stilda ishlangan. Fantik komplekt. Mana bu ham shunaqangi skromniy komplektlardan baldog'i. CD komplektimizdan ham наличиеda qilsa. Bu ham komplektda. Bu ham gulchali bir нежный komplektimiz. Mana ko'zli komplektimiz ham yangilik qizlar. Qarang, shunaqangi chiroyli ko'zlar yaltirashini. Mana komplektimizdan ham keldi. Buni alohida uzugi ham bor qizlar. Bu ham komplekt oq ko'zligi, zangor ko'zligi. Zangor ko'zli faqat 4 dona ekan. Mana bu komplektimiz ham наличиеda. Buni alohida uzugidan ham bor. Bemalol zakaz berishinglar mumkin qizlar. Buni ham chiroyli hali obzorlarni qilib beramiz.